Brazil ishtirokida ayanchli yo'l-transport hodisasi sodir bo'lgan. Buning oqibatida 5 nafar inson bu hayotdan ko'z yumgani aytilmoqda. Hozir shu mavzuga to'xtalamiz. Tasvirlardagi ushbu ayanchli yo'l transport hodisasi shu yilning 12-may kuni Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Uzunsoy mahallasidan o'tuvchi yo'lda sodir bo'lgan. Trekker rusumli yengil avtomashinaning yo'l chetida to'xtab turgan Zil rusumli yuk transport vositasiga urilishi qurbonlarsiz bo'lmadi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ishchi guruhi voqea joyiga borib o'rganishlar olib borganda, Trekker avtomashinasi haydovchisi 1965-yilda tug'ilgan haydovchi tomonidan boshqarilib kelinadi Toshkent Sherobod yo'nalishida va boshqaruvni yo'qotib yo'l chetida nosozligi sababli to'xtab turgan Zil avtomashinasining chap orqa tomoniga borib uriladi. Oqibatda Trekker avtomashinasi salonida bo'lgan barcha yo'lovchilar tuman tez tibbiy yordam birlashmasiga yotqiziladi va shu kunning o'zida vafot etadi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Sherobod tumani ichki ishlar bo'limi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Ammo bu viloyatdagi o'lim bilan bog'liq birinchi holat emas. Shu sababli harakat ishtirokchilarini hushyorlikka chorlash maqsadida viloyat bo'ylab targ'ibot sayyor avtokarvonlari tashkil etilmoqda. 2024-yil mobaynida Termiz shahri hududida 6 yo'l transport hodisasi sodir bo'lib, bunda fuqarolarimiz va haydovchilarimiz turli xil tan jarohati olganlar. Bunday holatlar sodir etilmasligi uchun targ'ibot karvonini yo'lga tushirdik. Bugun ushbu avtokarvon Termiz shahrining aholiga hujum nuqtalari, bozorlar, avtoturargoh, maktab hamda qizil sariq toifaga kiruvchi mahallalarda harakatlandi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Markaziy studiya.